Demak, yubkani avtofitting. Birinchi bu biza demak avatar avtofitting Yozish boshladimi? yozyapti. Demak, kids eng kichkina bolachani olamiz. No safe'dan open OK. Agar bu yerda addni bossam, ikkita avatar qo'yadi ekranda, o'shaning uchun mana qo'ydim. Endi bu yerda mana bu yerda hamma detallarni belgilaymanda, manda komanda bor. Mana bu yerda avtofitting. Shunga bosaman, mana bu yozuvda chiqadi. OK deyman. OK degandan keyin oxiriga ketgandan keyin OK. Mana ikki bolaga kelib qoladi. Yana bir marta simulationni bossa, manda xato ketdi, to'g'riladimi boya? Mana manda yubkani ko'rsatsa ham bo'ladi-yu. bu yerda detallarni avtomatik kuchaytiradi, kuchaytirganda уже искажение ketgan mana. Насколько они mana. Mana bu menda faqat bu protsessdan orqaga qaytish yo'q. O'shaning uchun Ctrl Z deb Ctrl Z desam avatarim Ctrl Z desam avatarni chiqarmaydi. O'shaning uchun avatarni eski qo'ydi. Shuni o'zi razmerini o'zgartirib nimani? Avatarni Qanaqa qilib? O'zgartira olmayman bu yerda. U avatarni qaytarishim kerak joyiga mana. Mana bunda endi to'g'ri turibdi. Mana bu ham burilyapti. Bu o'zingiz avataringiz? Mana bunda to'g'ri chiqdi. Bu yeri keyingisi nima edi? To'xtang, mana shuni avtofitting faqat bolaga ko'rsataman. Razmerdan razmerga резкий скачок. Sizga u avtomatik anaqa qilib beradi. Bu agar kattaroq bo'lsa, kichikroq o'zgartirsa bo'lmaydimi? Nimani? Misol uchun mana 56-razmerga. Sinab ko'ramiz. Size deylik. Hop. Boyni tanlaymiz. Mana. Вот это дело. Qanaqa qildingiz? Yana bir marta shuni ko'rsating. Ustiga bosasiz любой avatarni. Так. Size'ga kirasiz. Size'ga kiraman. Любой bitta size'ni tanlaysiz. Size qanday tanlaysiz u yerda? Mana. Joyini ko'rsatib berasiz. Ustiga tanlab turib, size'ga kiraman. Mana siz avatar papkadasiz. Mana yerda. Mana female'dasiz. Keyin mana bu sizda size degan papka bor. Mana size. Har xil papkalar bor. So'ng eng oxirgisi bor o'sha yerda. OK. Manda bu yerda yo'q lekin. Topamiz. Mana. Любой semizga ham chiqarib beradi. Faqat endi o'zi to'g'irlashingiz kerak bo'ladi. Keyin uni size bu yerga qo'ysam, keyin bo'ldi. Simulyatsiyani bosasiz. Avtomatik andazalar ham katta kichkina bo'ladi, to'g'rimi? Okey. Уже to'g'rilaymiz. Baribir искажение bor. Da. Yana nima qilmoqchi edim? Yana bitta ikkita edi. Avtofitting.